Avvalo assalomu alaykum. Sizlar bilan men Usmon Ali, siz Tomosha TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video roligimiz xudo xolasa ko'pchilik do'stlarimiz iltimosiga binoan qiziqqan do'stlarimiz ham ko'rishlari mumkin albatta. Foydali video rolik bo'ldi. Mol fermalarga borib, zotli sigirlardan qaysi sigir nechta tur sut beradi, qanaqangi parovda turlarini albatta do'stlarimiz olishlari haqida ma'lumot berib o'tilgan. Yana do'stlar, qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa, shu simmental bilgan parvoda turlaringni novvoslaridan, to'roylik, beshoyliklaridan sotilyapti ekan. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Qiziqqanlar bo'lsa, sotib olishlari mumkin. Albatta, video rolikni oxirigacha ko'rsalaring, foydali ma'lumotlar berilgan u yerda. Qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa, ko'rib o'tishlari mumkin. Video roliklarimiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, har doimgidek kanalimiz rivoji uchun like tugmasini bosib, Odnoklassnik, Telegram, barcha turdagi internet tarmoqlarida do'stlaringizga video roliklarimizni podelitsiya qilib yordam berib turasizlar. Kanalimizda mehmon do'stlarimiz bo'lsa, albatta kanalimizga obuna o'lib qo'yishlaringizni iltimos qilamiz. Bundanda foydali video roliklar taqdim etishga harakat qilamiz. Qani unda biz boshladik. Bu bo'g'oz sigirlar. Necha oylik bo'g'oz endi bular aka? Bular 7 oylikdan kasalga chiqqan bo'g'ozlarda 8 oylik, 7 oylik shunaqa. 7 oylik, 8 oylik. Hozir bo'g'oz bular. Bularning yoshlari qanaqa endi? 3-chi, 4-chi tug'ishlar. Parovda turi qanday deyiladi endi? Bular parovdasi shved. Shved. Shved parovda turida. Olalari galishdi. Bu olalari galishdi. Bu yerda hozir hammasi bo'g'oz, a? Bular bari bo'g'oz. Nechma xil nima beriladi endi bularga hozir? Masalan, ertalab 7 oylik bo'g'ozdan keyin slyoz kametriladi, bedani ko'proq yeyiladi-da. Bo'g'ozlariga hozir 2 kilo, 3 kilo omiq qo'yim, 3 kilo, 4 kilo beda, 22 kilo, 15 kilo slyoz. Barda berilmaydi. Qurup kirchatdagi bo'y oziqalar ko'proq yediriladi bo'g'ozda aytdi. Ochiq holda mana shunday holatda yuradi-a bular, a? Bo'g'ozi ham, sog'dilari ham. Bular endi sog'indan to'xtaganda tug'ishga tayyorgarlik qilib, 2 oy dam oladi-ku. 7 oylikda sog'iladi, qornidagi bular bo'g'oz. Bo'g'oz, a? Hozir nechta bo'g'ozdan bor endi bu yerda? 15ta. 15ta bo'g'ozdan bor. Hozir endi o'sha sog'di sigirlar tomonga o'taveramiz. Do'stlar, hozir ko'rib o'tamiz, mana bu tomondagilari sog'di sigirlar ekan. Shved parovda turlaridan-a. Sigirda yosh qanaqa endi? Bular ham shu 3-chi, 4-chi, 5-chi, 2-chi. Masalan, ertalab bularni ertalabi kechqurun mana shu yerda turadimi yoki kechqurun og'ilga qolmaladimi? Yo'q, mana shu sharoitda yuraveradi endi. Kechqurun havo sovuganda u navislarga qochadi, O'zlari olib qochib o'sha istiqroq joyiga o'taveradi. Xo'p, постоянно mana shu o'xirisi to'la turadimi endi? Постоянно o'xirida o'tiladi, ko'proq slyoz beriladi sog'inlarga. Sog'inlarga slyoz. Slyoz beda beriladi 1-2 kilo. Necha litr sut beryapti endi aka bular? 20 tadan. Necha litrgacha aka endi bular hozir? O'rtacha 20 tadan sut beradi. 20 tadan sut beryapti hozirgi kunda. Adishlari ham katta ekan. Birinchi tug'ishi bu. Birinchi tug'ishimi? Mana ko'rib o'taveramiz asta-sekinlik bilan. Suvlarda pastayani sutiladi. Suvni qayerda? Mana shu yerdan ichadimi? U tomonlarda ham bormi? Uzoq bo'lsa deymanda. Bitta zagonga, ikkita joyiga suv o'xiri joylashtiriladi. Sigirlar talashib qolmasligi uchun. O'zlari kelib biladi joyini, tochkasini kelib ichaveradi. Yalama tuzlab turadi O'h, achchig'i kelyapti. Yalama tuzlardan berilsa ishtahasini ochadi yanada. Bu mineralga bo'lgan yetishmovchiliklar o'sha tuzda bo'ladi, tuzda yalaydi. Bu nechinchi tug'ish endi? Bular 3-chi tug'ish. Hammasi Golishteyn ekanda bu tomoni. Yo, bular shved. Bular shved. Bular shved. O'sha oxirigacha shved. Demak, o't uzilmaydi ekan o'xirida. Postoyan mana do'stlar ko'rib turganlaringdek,
latok yotqizilgan. Shuni ichini to'ldirib, o't-xashak bilan to'ldirib qo'yinglar, xohlagan paytda kelib yana kamayib qolsa yana solib qo'yilaverar ekan mana. Bundan tashqari barda kuyiladi. Barda. Nima endi u barda do'stlarim tushunmasin mumkin. Qo'qon zavodidan chiqadigan o'sha spirt zavodini atalasi. Atalasi deyiladi. Bir kunda 50 litr hisobdan ichiladi har bir bosh sigirga o'rtacha 50 litrdan somon ustiga quyib beriladi. Bitta sigir 50 litr ichadi bir kunda. Isitilgan holatdami? O'zi zavoddan qaynoq holatda keriladi, ertalabda jamki sigirlarga quyiladi. Sutlarni ko'p etirishga bardani ahamiyati katta. Ko'rib turganingizdek, bardani ichyapti. Bu yerda ekan-a hozir. Mana do'stlar ko'rganlaringizdek, mana issiq holatda zavod o'zidan keladi, quyilib qo'yiladi, xohlagan paytda o'sha atalalardan ichida ichaverar ekan mana. Xohlasa somon, somoni ham bor ekan-a. Bu ichlari qachon tortiladi? Bir to'lib ham ketadi. Tozalanib turiladi. O nargilar nega qorni to'qmi ularni? Ha, ular endi navat-navat kelib oziqlanaveradi. Hozir hali undan oldin syomka qildik, shularni bolalarim endi? Ha, yo, shularni sheriklari. Ular Bo'g'oz qoradagi, bular Sog'indagilar. Ha, Sog'indagilar. Bunisi jini kattaroq ekan, yoshi qanaqa endi bular? Bular ham shu 3-chi tug'ish. 6 yosh, 8 yosh shunaqa yoshlar. Ikkinchisi metdan ichar ekan suvni. Ajratib qo'yganmiz, o'kil olinadigan sigirlar bular. Ha, o'sha paytida qaysidir muddatda o'kil olinadi. Nimaga qarshi endi? Bular o'sha kasalliklarga qarshi o'kil qilingan mastit bo'ladi sigirlarda. Oyoq og'rulari bor, shularga o'kil qilinadi. Bular alohida qoralarda addini vaqiladi. Chunki bularning suti biz Nestle kompaniyasiga sotamiz sutimizni. Nestle kompaniyasi antibiotiklarni olmaydi. Shuning hisobiga o'kil oladigan sigirlar addini qoralarda ajratib vaqiladi. O'kilni muddati tugaguncha, o'kil qilingandan keyin tanadan chiqib ketguncha addini qorada vaqiladi. Chunki antibiotik odam sog'ligiga ziyoni borligi uchun Nestle kompaniyasi sutni olmaydi. Shuning hisobiga addinni o'kil olganlar, yangi tuqqanlar, shu davolanish paytida addinni qoralarda addinni oziqlantiriladi. Do'stlar, hozir ko'rib turganlaringiz chaf tarafdagi shved paroda turlarini syomka qildik. Endi navbat Golshteynlarga o'tamiz. Bu haqida ham ozgina ma'lumot berib yuboramiz endi. Sutlari qanaqa, bularga qanday oziqlantirish haqlari edi? Xo'p, bu ko'rayotgan sigirlaring Golshteyn, bu shvedlarga qaraganda ozgina farqi bor. Oziqlanishi pashti bir xil oziqlantirish. Shu shvedlar atalasa atalachadi, slyoz solinsa slyoz, oziqlantirish bir xil. Bularda xo'p, bularni samarasi sut jihatidan 10% 20% farqi bor. Bulardan 20 litr jamiki boshiga 20 litrdan o'rtacha hisobda sut olsak, bu Golshteyn zotlardan 10% 20% olamiz. Ya'ni bulardan 22 litr, 25 litr, ba'zi birlar 30 litrgacha beriladi. Sut beradi bizga. Ko'proq berar ekanda. Bulardan nisbatan bularni farqi bo'laroq jinday sutlari ko'p, 10% 20%gacha ko'p sut beradi. Tug'ishlari, qochishlariga keladigan bo'lsak, tug'ishlari, qochishlari pashti shved zotlari bilan bir xil. Bularni yo'nalishi sut go'sht, birinchi o'rinda bular sut beradi. O'shani hisobiga ko'rib turganlaringizdek, ozgina bularga nisbatan etlari ozgina ozinroq. Chunki bular yeganini sutga beradi. Bu shvedlarga keladigan bo'lsak, shvedlar birinchi o'rinda go'sht. Shuni hisobiga ozgina o'zlarini etini yaxshi saqlaydi, o'zini holatini yaxshi saqlaydi. Shuni hisobiga bularni go'sht sut deb ataymiz. Bularni ham suti yaxshi. 20tadan 25tadan bularga ham to'g'ri kelaveradi. Davomiylik hisobiga hisoblaydigan bo'lsak, Golshteynlarimizniki
sud davomiyligi uzoqroq. Masalan, bularni 10 oygacha sog'adigan bo'lsak, shvetlarimizni, bular shu qonidagi bolasi to 7 oylik bo'lguncha sut beraveradi. Bularni o'sha laktatsiya davri uzoqroq, 1 yil, 1 yarim yilgacha sog'ib foydalanish mumkin. Mana do'stlar, ko'rib turganlaringdek, bu tomonda shved paroda, bu tomonda Galishtein sigirlar haqida ozgina ma'lumot berib o'tdik. Albatta, yana yetarlicha savollar beramiz. Qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, albatta ko'rib borishlari mumkin. Mana bu yoqda ham sigirlar yuribdi. Ichida aka novoslar, novoscha ham ko'zimiz tushdi. Nega u novoslar ichida yuribdi? Shu haqida ma'lumot berib boramiz hozirgina. Bu sigirlarimizni ichiga 5 oy, 6 oylik yoshdagi buqachalarni qo'shish maqsadimiz. Biz bu zotli mollarimizni novosga qo'ymaymiz. O'zini zotlarini shu amerikansk urug' deymiz. Toshkentdan olib shu amerikansk urug' bo'ladi. O'zini shu sun'iy urug'lantirib buzoq olamiz bulardan. Maqsad sun'iy urug'lantirishni maqsadi, xo'p, sigirlarimizni har xil yuqumsiz kasalliklardan asraydi. Parazitar kasalliklardan, bir hali har xil yomon infeksion kasalliklarimiz bor. Shuni hisobiga buqa qo'shmaymiz. Buqa qo'shsak, bu kasallikni tarqatishi mumkin. Masalan, bitta sigirimiz kasal bo'lsa, bu sigirga oshadi. Ma'lum bir paytdan keyin narigi sigirga oshishdi nimasida bu kasallik tarqatadi. Bu sun'iy urug'lantirishimiz maqsadi shu har xil yuqumsiz kasalliklarni oldini olib, sog'lom va bir samarali buzoq olish maqsadida sun'iy urug' qo'yamiz. Bu buqachani qo'shishdan maqsadimiz buqacha shu bizni masalan 30 ta 40 ta sigirga bitta buqacha qo'shib qo'yamiz. Qaysidir kuyuksa, o'sha sun'iy urug' qo'yishga tayyor bo'lsa, shu buqachamiz bildirib beradi. Shu kuyukkan sigirni orqasidan yurib qoladi, unga sapchiydi. Shuni nimasida biz veterinarlar buni ko'ramiz va sun'iy urug'lantirishga tayyor bo'lgani munosabati bilan biz ularga keyin sun'iy urug'lantiramiz. O'shaning uchun orasiga novoschalardan kichkinaroqlardan qo'shib qo'yilgan. Bo'yi yetmaydigan. Bo'yi yetmaydigandan. Do'stlar, keyingi ko'rsatib o'tadigan mana fermamiz ikkinchi qismini davom ettiryapmiz. Mana hozir bu yerda yoshroq xunajillarni ko'rib o'tamiz va ma'lumotlarni yetarlicha beramiz degan umiddaman. Mana ko'rib o'tiramiz. Mana. Xo'p, bu hozir ko'rib turgan xunajillaringiz o'zimizda shu chet eldan keltirilgan sigirlarni bolalari. O'zimiz shu 2015-yil, 2016-yillarda chet eldan Galishtein shved zotli sigirlarni olib kelganmiz va ulardan bola olganmiz va sun'iy urug'lantirib hozir mana shu ko'rib turgan holatlaringdagi xunajillarni parvarish qilyapmiz. Bu hozirgi xunajillarimiz, xo'p, yoshi 17 oylik, 18 oylikka to'g'ri keladi o'rtacha hammasiniki. Xo'p, bular hozir qonidagilar bir 7-7.5 oylik, 4 oy 5 oydan 7-7.5 oylikgacha buqozlarimiz. Buqoz bu sigirlar hozir. O'sha chet eldan kelgan sigirlarga sun'iy urug' qo'yganmiz va o'zini o'sha enalaridaqa gavdali, chiroyli bir buzoqlar olishga erishdik. Xo'p, bularni endi oziqlantirishga kelgan bo'lsak, bular ham shu bo'g'ozga o'tgandan keyin, xo'p, quruq kirchatkali nimalar, yem, oziqalar ko'proq beriladi. Bulardan shu slyoslari kamaytiriladi. Bedapchan, somon ko'proq beriladi. Omiqda yemiga keladigan bo'lsak, bir kunda yeyadigan yemlari bir 2 kilo, 3 kilo omiqda yemga to'g'ri keladi. Aka, bu ko'rib turgan buzoqlarimiz va necha oylik va paroda turlari, shu haqida ham ma'lumot berib o'tamiz endi ozgina. Xo'p, bu ko'rib turgan buzoqlaring 10 kunlikdan 1 oylikgacha. Xo'p, parodalari, zotlari shved, buni mana bu sariq ko'rib turgan jigarrang sariqlaring shved zotlari. Xo'p, bu oloqoralar Galishtein zotlari. Xo'p, buni oyiga keladigan bo'lsak, bu buzoqlar 10 kunlikdan 1 oylikgacha bo'lgan buzoqlarimiz. Xo'p, hozirgi kunda endi qishda mansub nima qishda bo'lganimiz nimasi bilan, xo'p, qishda bular ozgina buzoqlarimizni parvarish qilish ozgina o'ziga
jinda qiyinchilik tug'diradi. Qiyinchilik tug'diradi, ozgina e'tiborli, ozgina kuch mehnat talab qiladi. Chunki qishda bilamiz, bizda namlik kuchli, havoni sovish tufayli buzoqlarimizda har xil yuqumli, yuqumsiz, infeksion kasalliklar ko'p uchraydi. Bu kasalliklardan biz buzoqlarni kasal qilmay yaxshi parvarish qilib katta qilishimiz uchun birinchi o'rinda xo'p yorug'lik to'g'ridan to'g'ri tushadigan buzoqxonalar yorug'ligi. Buzoqxonalar issiq, keyin taylarida har kuni to'shamalarini almashtirib yangi o'sha pohol yoki somon tashlaymiz. Xo'p buzoqlarimizni gradusi xo'p xona harorati 10 gradusdan 15 gradusgacha shu 10 kunlikdan 1 oylikgacha bo'lgan buzoqlarimizni gradusi shu 10 gradusdan 15 gradusgacha bo'lsa bularga ma'qul harorat. Shu haroratda bular kasal bo'lmaydi. Har xil yo'tal yo paragri va har xil kasalliklarimiz bor. Shu kasalliklarga chalinmay katta bo'ladi. Yo'talgan taqdirda ham bu xonalarimiz issiq bo'lsa bitta antibiotik qilsak o'tib ketadi va buzoq bir buzoqni qiynamaydi bu kasalliklarimiz. Oziqlantirish haqida ham ma'lumot berib yuboramiz aka. Xo'p, oziqlantirishga keladigan bo'lsak, bular xo'p onasini enasidan tug'ilgandan keyin ikki xil uslubda biz buzoq katta qilamiz. Bir xil sharoitlarimiz, ishchi kuchlarimiz yetarli paytda xo'p sigir tuqqandan keyin bolasini o'sha sigirga ko'rsatmasdan turib ajratib, addenni toza gigiyena qoidalariga rioya qiladi. Gigiyena qoidalariga rioya qilgan holatda, toza xonalarimiz bo'lsa xonalarda o'zimiz o'sha tug'ilgandan parvarish qilishimiz mumkin. O'z sutini 3 kun 4 kun mobaynida o'zini enasini o'z sutini berib, 3 kun 4 kundan keyin o'sha sog'ilgan sutni o'sha tana haroratiga keltirib 38-39 gradusda isitib berilib katta qilamiz. Ikkinchi uslubimizda buzoqlarimiz tug'ilgandan keyin tayida 1 hafta 10 kungacha yuradi uzog'i bilan. 10 kundan oshmaydi. 10 kundan oshmasligining sababi 10 kundan oshib ketsa sigirni bolaga bo'lgan hali mehri boshqa, unga hali urganib qolish qoladi va sog'inga o'tirganda sut berilmaydi. Suti kamayib ketadi. Shuning hisobiga 1 haftadan oshirmaymiz. 1 hafta o'z sutiga to'ygandan keyin alohida ajratilib quloqlariga nomer qadaladi. Shu nomer qadab cho'tka tushirilib keyin obshiy sutdan sog'ilgan sutdan tana haroratiga keltirib sut berilaveradi. Sut berishimiz bularga hozirda 3 mahal oziqlanishi. Masalan o'sha sut berish oziqlantirish to'g'risida. Sut berishimiz oziqlantirishimiz to'g'risida ma'lumot bersak, xo'p, buzoqning tana vaznini 10% suti beriladi. Masalan, buzoqlarimiz 40 kilo, 37 kilo, 50 kilogacha tug'iladi. Masalan, o'rtacha 40 kilo tug'iladigan bo'lsak, shundan 40 kiloni 10% 4 kilogramga to'g'ri keladi. Bu degani 4 kilo 4,5 litr sutni 3ga bo'lib beramiz. 1,5 litrdan 3 mahal to 1 oy 2 oylik bo'lguncha sutlar o'sha tana haroratda sog'ilgan sut qish kunida sovib qoladi. Bu sovigan sut buzoqlarda har xil kasalliklar keltirib chiqaradi. Diareya, dispepsiya, shularning hisobiga sog'ilgan sut tana sutni gradus pastlaganini hisobiga tana haroratiga keltiramiz. Masalan, issiq og'izgina yo qozonda suv isitiladi yo maxsus idishlarda suv isitib, sutlarimizni idishi bilan tiqamiz va 39-40 gradusga chiqadi va shu 39-40 gradusga chiqqan sutlarni buzoqlarga beramiz. Bu sutlarni 3 mahal beriladi. 1,5 litrdan 4,5 litrga to'g'ri kelib 3 mahal beriladi. Oziqalari beda edi. Tovusha 4 oy 5 oylik bo'lguncha quruq kirchatka, proteinga boy beda beriladi va kepak pastiyani oldida turadi. Kepak yeydi ekanda endi. Mana hozir u yerda ko'rib turganimizdek beda solingan ekan mana o'xrisiga. Bundan tashqari aytishyapti mana kuniga 3 mahal 5 litrga yaqin vazniga qarab sut beriladi deyishyapti mana. Bularni endi sovuqdan asrash uchun joylari ichkarida saqlanadimi? Qish sal sovuq tushgandan keyin kechgacha. Hozir endi qish kunida havomiz sal harorati yaxshi bo'lib qolgan paytda, masalan,
qishki yanvar oylarini oladigan bo'lsak, soat 11-12 larda quyosh chiqib, sal havo iliganda og'ildan tashqariga chiqariladi buzoqlar. Va abittangi yana havo sovishi bilan soat 4-5 larda o'z xonasiga kiradi. Albatta do'stlar, sizlarga foydali video rolik bo'ldi degan umiddaman. Agar qiziqqan obunachilarimiz bo'lsa, albatta manzilni tushuntiramiz. O'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rib, yanada biz bera olmagan ma'lumotlarni kelib ko'rib o'tishingiz mumkin. Aka, manzilda aytib o'tamiz. Qiziqqan do'stlarimiz bo'lsa, albatta biz bera olmagan ma'lumotlarni kelib, shu yerdan bilib ketishlari mumkin. Yangi biznesni boshlamoqchi bo'lgan do'stlarimizga yanada shu yerda tushuntirib, qiziqarli ma'lumotlar berib o'tamiz. Manzilda aytib o'tamiz. Bu ko'rib turgan videodagi buzoqlaring, sigirlaring Furqat tumanidagi Furqat Sara chorvadorlar fermer xo'jaligiga tegishli mollar. Mol va buzoqlar, novvaslar. Bular endi necha oylik tog'a bular? Necha oylik buzuvchalar? Hammasi novvoschalar. Hammasi novvoscha bitta. Xunajinallashlari ham bormi? Osha sotiladiganlarni ko'rsatamiz-da. Bu Golishteyn, ha mana to'g'ridagi. Bitta shu. Ha, keyingisi. Qaysa, mana o'rtadagi kim bu? Ha, 5.5 narx aytilyapti. Yana qaysi bo'lish shuda o'zi? 5.5 bo'lish. Yana qaysilarni ko'rsatib turamiz? Xunajinlardan sotilmaydimi tog'a? Ha, shunisi ham sotiladi. Hozir 4 ta bo'ldi. Ha, yana ko'rsatavorasizda. Men bularni shu 4 tami? Shu 4 talar sotiladi. O'zining o'zi unadi. Sotilgan kecha. Xunajinlari bilan novvoslari addelni bo'lmaydi ekanda, birga yuraver ekanda. Hozircha 6 oylikgacha. 6 oylikdan keyin turadi. Novvosga unadi ketadi. Agar xunajinlari ham sotilganda yaxshi bo'lardi. Ha, shu telefon nomerlarini qoldiramiz nimada opisaniyada ko'rib, ma'qul kelgan do'stlarimiz bo'lsa, albatta telefon nomerlari bilan o'zlari bilan gaplashib olishlari mumkin. O'sha bilgan simental parura turlarini, o'sha 4 oylik, 5 oylik novvoschalarni mana fermalardan kelib, sevimga qildik. Albatta izlaganlar bo'lsa, ko'rishlari mumkin.